hürmetli okuyucular, ustazlar. Biz Toshkent viloyati xalqlarining xodimlarini qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish hududiy markazida o'z malakasini oshirayotgan ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari bilan birgamiz. Mana ertangidan Mirzo Zomiddin Alisher Navoiy hazratlarining 580 yilligini nishonlashga to'la haqli bo'lib turibmiz. Sababi davlatimiz rahbarining o'tgan yili oktyabr oyida qarori chiqdi. Demak, bu Alisher Navoiy ijodiyotini, buyuk shoir ijodini 580 yilligini nishonlash va ommalashtirish borasida. Shuning uchun mana siz Navoiy ijodiyoti bo'yicha dars berib kelasiz. Qanday muammolar bor? Navoiyni ijodini o'rganishda o'quvchilar tez qabul qilishi uchun, anglashi uchun nimalar zarur degan savolga javob berishga intilamiz. Shuning uchun men hozir borib, kimning yonida borib diktofonni tutsam, ular gapirib ketaverishi mumkin. Navoiy ijodiyotini o'rganish borasidagi murakkablik nimadan iborat degan savolni bermoqchiman va sizdan so'ramoqchiman. Oldin o'zingizni tanishtirib, ismi sharifingizni aytib, keyin davom ettirasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Rahmonova Sayyora, Chirchiq shahar 11-chi maktabda ona tili va adabiyot ustoziman. Navoiyni asarlarini o'rganish uchun darsliklarda avvalambor izohli lug'atlarini tashkillashtirish kerak. O'shandagina o'quvchilar uchun ancha qulayliklar, biz uchun ham qulayliklar bo'ladi. Rahmat. Demak, izohli lug'at zarur degan fikrni aytyapsiz. Juda o'rinli fikr. Mana Navoiy bilan bizning oramizda vaqt masofasi uzoq. Chunki eski o'zbek tili va hozirgi zamon o'zbek tili orasida farq o'ziga xos tarzda. Buni bartaraf etish uchun qanday usullarni qo'llash mumkin degan savolga o'g'irilib javob berishga tayyor turganlarga qarang. Marhamat. Maskaning niqobni. Navoiy ijodini o'rganish maktablarda avvalo o'sha quyi sinflarda Navoiy ruboiylarini batafsil chuqur tushuntirishdan boshlanadi. Ayniqsa Navoiy ijodida uni hikmatlariga alohida to'xtalinsa, uni ma'nolarini ochib berishda, o'quvchilarga yetkazishda o'sha boya aytganlardek lug'atlar berib borilsa, o'quvchilarga o'shani sharhi, izohlari berib borilsa, yana ham nur ustiga aldo nur bo'ladi. Rahmat. Kimning yoniga borgan paytimda albatta ismi sharifini aytib tanishtirish kerak. Men Piskent tumani 1-chi ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining ona tili adabiyot o'qituvchisi Nazirqulova Aziza Safarboyevna. Rahmat, sog' bo'ling. Juda o'rinli fikr mana. Demak, Navoiy ijodiyotini keng targ'ib qilish, o'rgatishda o'ziga xos bir muammolarning yechimi bevosita lug'atlar bilan bog'liq. Qaysi so'z qanday kelishi bilan bog'liq bo'ladi. Mana yanada teranroq fikr ifodalash uchun yoki Navoiy ijodiyoti bilan o'quvchilarni yaqinlashtirish uchun qanday usullarni qo'llashni maqsadiga muvofiq deb bilamiz. Agar biz qanday usullardan borsak, o'quvchilar bizni yaxshi qabul qiladi, yaxshi eshitadi. Ana shu savollarga javobni endi sizdan kutsak, marhamat. Assalomu alaykum. Men Angren shahar, Toshkent viloyati Angren shahar. 11-chi maktab o'qituvchisiman, ona tili va adabiyot o'qituvchisiman. Asarlarini o'rganib, masalan men Hamsa asarini oladigan bo'lsam, xo'sh, Hamsa asarini yana ham bir qo'shimcha qo'llanmalar asosida o'quvchilarga tushunarli qo'llanmalar chiqsa yana ham yaxshi bo'lar deb hisoblayman. Yaxshi. Demak, o'quv qo'llanmalari sodda va ravon bo'lishi kerak. Navoiyimiz 5-sinfda ham o'tamiz. 6, 7, 8, 9, 10 da ham o'tamiz. Lekin har biri o'ziga xos tarzda hikoyatlari, rivoyatlari, chunki til nuqtai nazaridan murakkab. Uni demak, ana shu jihatdan tushuntirish kerak. Navoiyni qit'alari bor, rivoylari bor. Mana aytaveramiz. Biz hammamiz biladiganimiz jondir seni ko'p sevar men. Ey umri aziz, birgalikda aytamiz ha. Sondin seni ko'p sevar men. Ey umri aziz. Har neniki sevmak ondin ortiq bo'lmas. Ondin seni ko'p sevar men. Ey umri aziz. Aruz vaznini bilish ham Navoiy ijodiyotini to'la anglash ma'nosida muhim deb hisoblayman. Siz qanday fikrdasiz? Assalomu alaykum. Men Piskent tumani 33-chi maktabda ona tili adabiyot o'qituvchisiman.
İsmim Barat Vadilafiroz. Navoiyni o'rganishda uni asarlarida, g'azallarini chuqurroq anglash kerak. O'quvchilarga yetkazish uchun undagi aytib o'tganday lug'atlar, undagi terminlarni o'qituvchi o'quvchiga chuqurroq yetkazib olish kerak. Xo'p, yaxshi. Siz Navoiy ijodiyotini o'tish paytida qanday usuldan borasiz? Xuddi Assalomu alaykum. Bo'ka tumani 39-chi maktab. Riskova Muqaddas, ona tili o'qituvchisiman, adabiyot. Xuddi yuqorida aytilgan uslublarda lug'atlar bilan ishlab, asarni chuqurroq singdirish uchun qo'shimcha adabiyotlardan ba'zida original o'sha nima baribir darslikda parcha berilgan-ku, original asarlarga ham murojaat qilamiz, o'sha butun asarlarga ham lug'atlar bilan ishlash o'sha uslubda ko'proq foydalanamiz. Rahmat. Kamol etkasib kim olam uyidin senga farz o'lma hayqamnoq chiqmoq. Olamdin notamom o'tmay biyayniq erur hammomdin nopok chiqmoq. Mana shu qit'a ham darsida o'quv qo'llanmalarida o'rin olgan, to'g'rimi? Shuni izohini tushuntirib beradigan kim deb yaqinlashaman, ish qilib mendan so'ramasin deb burchakda o'tirganlar ham bor. Marhamat, sizdan eshitamiz. Hozirgi qisqa. Qisqani sharhini tushuntirib bering. Kim tushuntirib beradi? Kamol etkasib kim olam uyidin? Senga farz o'lmag'ay g'amnoq chiqmoq. Olamdin notamom o'tmay biyayniq erur hammomdin nopok chiqmoq. Shuni bilib oling. Birdaniga qo'qqisdan yoningizga boryapman. Sababi chunki bu o'qituvchi va notiq misli o'qlangan miltiq. Uning uchun nishon kerak, tepkini bosib qoladi xolos. Shuning uchun notiqlikni o'rganing, notiqlikni o'rgating deyman. Ta'lim olgan ta'lim beradi, tarbiyalangan insongina tarbiyalanadi degan fikrni ko'p bor aytishimning boisi shu. Bu qitqaning mazmun mohiyati nimadan iborat ekan? Marhamat. Assalomu alaykum. Angren shahar, Hikmat 9-chi umumta ta'lim maktabi, Nigmatova Nilufarman. Alisher Navoiy bu mashhur qitasida sen dünya uyiga, olam uyiga keldingmi? Mana shu uyda kamol topgin. Agar sen bu yerga kelding, bekor ketma. Nimadir o'rgan, o'qi, o'rgat. Bu yerga kelib o'rganmasdan chiqib ketsang, hammomga kirib yuvinmay chiqqan insonga o'xshaysan degan. Endi qisqa ta'rifladim. Mana buni qancha keng yoysak shuncha bo'ladi degan mazmun yotadi. Biyayniq degan so'z bor. U nima degani? Biyayniq kamol etkasib kim olam uyidin? Biyayniq degan so'z keldi mana. Bu söz nima degani? Xuddi. Bi ayni. Barakalloh. Xuddi degani aynan degan ma'noda bi ayniq degani shu. Shu ma'noda. Rahmat sizga. Mana demak biz tushuntirishimiz, ularning fikrlarini bemalol emin erkin aytishga o'rgatishimiz kerak. Ana shuning uchun o'quvchilarni tayyorlashimiz kerak. Hamma narsa nutqqa borib bog'lanadi. Nutqi ravon bo'lsa, martabasi oshib boradi. Shuni bilib oling. Insonda vertikalni karyera deydi, tikka. Va gorizontalni karyera. Har ikkala karyera ham nutqqa bog'liq. Yaxshi fikrini emin erkin aytsa, mana davlatimiz rahbari yosh bolalarni, yosh yigitlarni nutqi ravon fikrini aytyapti. Vazir, vazir o'rinbosari vazifasiga qo'yapti mana. Shuning uchun insonni o'zini fikrini aytishni biz chog'lash kerak. Afsuski biz ko'proq yodlatamiz, yoddalaydim. O'zini fikrini aytsin. Lessingni bir gapi bor, nemis klassiga. Mayli adashing, mayli fikringiz noto'g'ri bo'lsin, lekin eng muhimi o'zingizni fikringiz bo'lsin dedi. Endi yana bitta hikmatlardan bittasini keltiraman. Ilmni kim vositayi joh etar, o'zini yu xalqini gumroh etar. Shuni izohini kim bera oladi deb yaqinlashdim. Birinchi old partaga o'tishingizning sababi, demak, bilimdorligingizning belgisi. Marhamat, sizdan eshitamiz. Oldin bularni ham oling mana, ko'rdingiz. Mana hozir tayyorgarlik bo'lyapti, demak, bunday keling. Bu yerdan keling mana. Demak, mana Zahiriddin Muhammad Bobur Navoiy. Chunki fevral oyi, g'azal oyi, go'zal oyda bu. Shuning uchun mana Navoiy hazratlari bilan Bobur hazratlariga tayyorgarlik ko'rayotgan ekansizlar. Hozirgina izohini bera olasizmi? Men Umar Aliyeva Marhaba Umar Aliyevna. Nurafshon shahar 19-chi maktab ona tili va adabiyot o'qituvchisiman. Hozirgina izoh beradigan bo'lsam, bilim oldingmi, bilimni bitta vosita bilan to'xtab qolmagin, izlangin, o'rgangin va o'zgalarga ham yetkaza bera olgin
deyip çündüm. Şekilli. Yaxşı. Şekilli. Ha, yaxşı. Şekilli degen gap belki o da ilimli kim vasitayı cah eter, özünü yo halkını gümrah eter degen edi. Hop, endi siz ne işlemiz? Bana izahını verin şunu. Men Yuqori Chirchiq tumanidagi 31-chi maktabning ona tili va adabiyot o'qituvchisiman. Karimova Lola familiyam. Bu baytdan shuni narsani tushundimki, agar kimda kim ilmni yomonlik yo'lida xizmat qildirsa, u o'zini ham, xalqini ham halokatga olib boradi. Shu hikmatdagi joh degan so'zni ma'nosini kim aytadi? Johillik. Yo'q. Cahillik başka. Cah. İlimli kim? Vasiteyi cah eder. Yok. Özünü yu. Halkını gümrah eder. İngilizce'de job degen sözünü kim? Berekallah. O mensep degeni. Kesp degeni. Cah degeni. İlimli kim? Katta katta vazifaga erişish uchun men ilim oladigan bo'lsam, o'zimni ham xalqni ham aldagan bo'laman. Juda ko'pchilik bor. Birdaniga fan nomzodi, fan doktori, professor, akademik bo'lish niyat qilar. İlimga. İlimga xizmat qiladimi bu? Uning ahamiyati yo'q uning uchun. Cho'ntagi qappayib, martabasi oshsa bo'ldi. Mana shunday qabildagi insonlarga qarata aytgan Navoiy hazratlari buni. Xo'p, Navoiy hazratlardan o'zingiz yaxshi ko'rgan, dilga yaqin bo'lgan u qaysi she'r bo'lsa ham, demak, g'azalmi, ruboymi qilsami, kim aytadi? Yana kim? Yana. Yana. Bizda darsda bitta muammoli vaziyat bo'ldi. Xo'p, Navoiy ijodi bo'yicha. Qanday xo'sh? O'tgan yilimdi, undan xullas kalom televizorda shu aynan fevral oyida har doim shu endi misollar keltiriladi-yu, misol shoir yozuvchilar tavallud paytida. Shunda Navoiydan bir aytildi-da televizorda, kitobni birovdan qarz so'raganini, shundaymi? Kitobni birovdan qarz so'raganini oqillar safiga qo'shmay qo'ya qol. U goh qo'ynidadir, gohi bag'rida, kitob egasining mahbubi misol. Birov kitobingni berib tur desa, ablahlar so'zidek keladi malol. Alisher Navoiy deb o'sha nimani sitatdan chiqazdi. O'sha nimani iqtibosni aytdi endi. Shuni o'quvchilarim aytdiki, bilmaganini so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. U ham o'sha mashhur nima-ku, nima uchun bir-biriga mos kelmayapti endi deb. Ha. Xo'p, mayli, mana. Mana endi bu aynan Navoiydanmi yoki hozir shunday Navoiy deb yozildi. Shu, yo, bundaylar bor-da mana. Ba'zan sayyor she'rlar bor. U Ibn Sinodan bor. Umar Xayyomda ham bor ba'zan kimga xuddi shunga o'xshaydigan holatlar bor-da. Mana shuning uchun aniq manbani olish kerak. Mana hozir ko'pchilik jurnalistlar bo'lsin, boshqa bo'lsin, birinchidan xato yozishi ham mayli. Keyin boshqa birovning she'rini boshqa birovga nisbat berib yuboriladi. Ana shu tomonga e'tibor qilish kerak. Buni oldin bilish kerak. Aynan shumi. Birinchidan hozir o'qilgan she'r bilmaganini so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Bu Navoiyga daxldor bu. Lekin narigi bu birinchidan aruzga ham tushmayapti. Bu oddiy barmoq bazasida ketyapti. Lekin Alisher Navoiy deb yozdi. Ha, endi yozib beradi-da. Buni chunki nima deysiz? Savodsizlar ko'p-ku. Shuning uchun. Biz endi biz o'rganmaganmiz, ikkinchisida ham masalan maktabda. Lekin shu narsani yozgandan keyin o'quvchilar menga murojaat qildi. Nima uchun bir-biriga to'g'ri kelmayapti bu yerda? Ha. Ha, endi bu yerda uni birinchidan ilgari surilyapti bu yerda. Endi bu matnni to'liq matnni ko'rish kerak. Men tahlil qilib beraman. Matnni asl holati, to'liq holatini ko'rish kerak. U yerda ba'zi bir joylarni olgan bo'lishi mumkin. Ha. Ha. Mana misol uchun hozir ana shu tomonlarga demak e'tibor qilamiz. Demak tushunarli-da. Demak biz Navoiyni tinglash mumkin, Navoiyni anglash mushkul ekanligini mana o'qituvchilar misolida ularning fikri misolida bildik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.